Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun Qo'qondagi qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'konimizdan uyga, xo'jalikka olib ishlatsa bo'ladigan 3 xil svarочный apparatlarimizni qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Ungacha sizlar kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun скидка narxlarda, arzon narxlarda доставка lari bilan qilib beramiz. Birinchi o'rinda Impuls brendiga tegishli 300 amperlik elektrod eritishga mo'ljallangan сварочный apparatimiz. Apparatimiz to'rtlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib berishga mo'ljallangan. Invertorsiz, постой larga ishlamaydi, lekin shunda ham 180, 190 gacha toklaring tushib ketadigan bo'lsa, bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Apparatimiz профессиональный hamda uyga, xo'jalikka olib ishlatsa bo'ladigan variantlarda o'zini ichidan komplekt держак lari, massa kabellari, maskalari hamda чётка lari, bolg'achalari kelib chiqadi. Apparatimizni narxi 1 million 300 ming so'mdan qilib beramiz. Agarda kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yadigan bo'lsalaring, kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Ikkinchi o'rinda ZX7 225 amperlik сварочный apparatimiz. Apparatimizni nomi shunaqa bo'ladi. O'zini tablolarida amperajlarini hamda voltlarini bemalol регулировка qilib ishlatsalaring bo'laveradi. Apparatimiz uchlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib berishga mo'ljallangan. Faqatgina uyga, xo'jalikka bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Apparatimizni narxi 800 ming so'mdan chiqadi. Apparatimizni obunachilarimiz uchun kelishtirib qilib beramiz. Endi mini сварочный apparatimiz, bu mini сварочный apparatimiz kichkina bo'lishiga qaramasdan invertorli variantlarda hamda 250 amperlik variantlarda bo'ladi. Bundan amperajlari, buni amperi baland bo'ladi hamda ish berish jarayonlari kuchli bo'ladi. Постой larga, uyga, xo'jalikka olib ishlatsalaring juda ham ish beradi. Apparatimiz 150, 140 volt tokda ham bemalol ishlab beraveradi. Ichidagi platalari qalin bo'ladi. Uchlikkacha elektrodlarimizni bemalol eritib berishga mo'ljallangan. Apparatimizni ichidan держак lari, massa kabellari, чётка lari hamda bolg'achalari kelib chiqadi. Shunaqa сварочный apparatlardan kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib заказ berishlari mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab доставка larimiz mutlaqo tekin bo'ladi. Shu aytib o'tib ketganimizdek, kanalimiz подписчик lari uchun eng arzon narxlarda qilib beramiz. Agarda kelib xarid qilaman degan akalarimiz uchun manzilimiz Qo'qon shahrida Navoiy massiv, Malina svetoforining yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar, arzon narxlarda qilib